Bobur aka, Ha. Anu ammamni qizi so'rayotgandi, o'sha kuni o'tirgan restoraninglarni gaplashib bersin, ering blogerku deb, shuni gaplashib bering. Bo'pti. Hozir nomerini berib yuboraman. Mani nomimdan chiqsang, скидка qilib beraman. Xo'p, rahmat. Bobur aka, amakimni o'g'li so'rayotgandi, ering bloger, yaxshi moshina sotadigan tanishi yo'qmi deb so'rayotgandi, gaplashib bering. Bo'ldi, bitta nomer beraman. Mani nomimdan chiqsang, kelishtirib chiroyli qilib beradi. Xo'p, rahmat. Bo'pti, salom ayt. Dadasi, to'xtang. Pochcham aytayotgandilar, dachaga chiqishmoqchi ekan, ering blogerku, yaxshi dacha tanishi yo'qmi deb so'rayotgandi. Yaxshi ham bloger ekanman, qara. Bronlar uz sayti bor. O'sha yerdan xohlagan dachasini 2 minutda bron qilsa bo'ladi. Boshiga 15% ni to'laydi, qolganini dachaga kirgandan keyin to'laydi, tushundingmi? Yana eng zo'r tomoni, dachani o'zini egasidan oladi. Shu yerda ham 20% yutsa bo'ladi. Ishonchlimi, ishqilib aldanib qolishmaydimi? A, ishonchli, o'zimiz ham, yaqinlarimiz ham, qarindosh urug'lar ham o'sha saytdan ketyapti. Yana eng zo'r tomoni, shu paytgacha 10 mingdan oshiq odam уже bron qilgan mana shu saytdan. Tez o'sha saytga kirsinda, tez dachalarni bron qilib olsin. Hech kim qolmadimi? Katta xolang, ammang iltimos qilmadimi hech kim? Yo'q, degan yo'q. Ha, Yana bo'lsa aytaman. Xo'p, aloqadaman. Любой payt xizmatdaman, 24/7, xo'p? Xo'p. Aka, tarvuz qancha? 200 ming, aka. 200 ming? Ha, 200 ming. Marojni qancha? 100 ming. 100 ming? Ha, 100 ming. Yalan, yalagichmi? Ha? Ha, jo'rob qancha? 400 ming. Ha, bu aka meni kiyimimga qarab narxlarni qimmat aytyapti. Bu meni boyvachchaligimni bilib qoldi. Hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman. Qani bir akani sinab ko'ramiz. Rahmat. Aha, aka, sifatli popkorndan yeyapsizmi? Hozir bu trendda hamma shundan yeyapti. Qancha ekan bu, aka? Bu mana qara, alkash, bor xolos sheringga berib yuboruvdi. Bor ket. Aha, aka, sifatli popkorndan yeyapsizmi? Hozir bu trendda hamma shundan yeyapti. Qancha ekan bu, aka? Bu mana qara, alkash, bor xolos sheringga berib yuboruvdi. Bor ket. Men tushundim. Sanlar borku, odamni kiyimiga qarab gapirasanlar ekan. Tushundim, zamon shunday bo'libdi-da, ha? Nimaga boya qimmatdan qaytyapsan, qimmat kiyimlaringdami? Bor qol. Dadasi, biz 2 soat bo'ldi kelganimizga shunchalik injiq bo'lib ketganmisiz-e? Bilmayman, mana shunaqa yosh o'tgandan keyin men bilmayman, mana shunaqa injiq bo'lib qolganman. Shuncha zo'r качественный kiyimlar bor. Yana borku 40% chegirma. Yo'q-e. Hammasi скидка da. Olgim kelyapti просто. Hozir biza premium brendga kelganmiz. Shunaqangi endi zo'r kiyimlar bor. Bu nechi razmeri? Tanlolmayaptilar. Yaxshi, mana shu 44 yaxshi. Alisa, Bobur Mansurovni taniysanmi? Albatta, Bobur Mansurovni bilaman. U mashhur aktyor, rejissyor va prodyuser va ko'plab filmlarda rol o'ynagan. Shuningdek, u Sevgi iztirobi, Qalbim seniki, Sevgi va nafrat kabi seriallarda ham ishtirok etgan. Bobur Mansurov rejissyor. Ayam bilan dadam hayron, qachon o'ynagansan? Chinobod deganda hammani xayoliga o'sha Chinobod sanatoriyasi kelsa kerak. Mana o'sha sanatoriyaga kelganman. Dahshat, daraxtzor, salqin, soya salqin, maza. Ota-onamni shu yerga dam olishga olib kelganman. Hozir telefon qilsam, aya dada men keldim desam, konsertdamiz o'g'lim, keyinroq qovur deyaptilar. Konsert dahshat bo'lyapti. Hamma xursand. Endi ota-onamni topib olsam bo'ldi. Dam olishlar qanday bo'lyapti, aka? Bo'lga nima qildi? Sharoitlar qanday, ayajon? Sharoitlar zo'r. Har yili sanatoriyalarga dam olishga jo'natasan, lekin bunisi Chinobod umuman boshqacha ekan. Boshqacha. Dadajon, sizga yoqdimi? Zo'r, yaxshi, hammasi zo'r. Mana koridorlarni qaraydi, mana qancha chiroyli qilib qo'yishibdi. Gostinsa, gostinsa. Bu kutish zallarini qaranglar. Xonaga kiramiz, qani? Oh, room tour, room tour. Oh, sharoitlari zo'r. Gostinsa-ku rost, ha? Alisiya ham bormi? Лечения lar qanday? Лечения lar. Voy, davolanish лечения lari hammasi yaxshi. Topganlaring to'ylarga bersin, bolam. Onajon, qanday dam olish bo'lyapti? Yaxshi. Maza qilyapsizlarmi? Maza. Sharoitlar zo'rmi? Sharoitlar. Sizni ko'rganda toza ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Rahmat, rahmat. Hammada kayfiyat zo'r, maza qilib dam olishyapti. Hammaga nasib qilsa, ota-onasini mana shunday sanatoriyalarda dam oldirib, ularning duolarini olish. Dam olgim keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami, kim edi? Rayhonman. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingizmiz. Birga uchamiz ekanda, a? Ha, shunaqa. Bo'pti, ko'rishamiz. O'ting biz tomonga ya. Rayhon, sevaman. Ichini eri bor, eri bor. Qani, qani? Mana, Ha? mana, Qani? mana, mana. Hasancha. Rostdan o'zi-ku. O'zi, o'zi. Asta, asta sezdirma. Yana bitta qara, yana bitta. Bitta qara, bitta qara. O'zi. San nima qilyapsan? Hammang kelma endi, hammang kelma, onasini ham sen. Rasmga tushaylik. Selfie qilamiz. Sen qaytmayapsizmi? Man sevaman, o'ylay agar sevaman bor. Ey, churi. Eri bor, mol. Yo ichma напитка sini. Напитка sini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bor edi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Anu qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, enangiznikimi? Kimniki? Enasiniki. Ha, men aytdim, katta u ko'ylakda. Hamma rasm tusham, qani ko'raylik, kim ekan? Rayhon-ku, menga yoqmaydi umuman. Grupadagilar, man O'zbekiston havo yo'llarida biznesda Rayhon bilan uchyaman. Ovqatlarni qaranglar, ovqatlar вообще zo'r ekan, вкусно ekan, вкусно. Rayhon jo'ra bitta bularga qalaysizlar devor. Aka, to'g'risi jonimga tegdingiz. Tinch qo'yinglar mani. Kibr ekan, kibr. Hurmatli yo'lovchilar, o'z joyingizga o'tirib olinglar. Bo'pti, kabach kim edi, kim edi ismi? Rayhonman. Ha, Rayhon. Vino ichasanmi yo'qmi? Yo'q. Ichmasang bizga olib ber, bizni limit tugadi, orqada ichamiz. Давай. Man sevaman. Sen mashina nimasini sevasan? Ha, nimasini sevasan? Vino beryapti, bo'ldi. Men Rayhonni ko'zini sevaman. Ko'zini seva, ko'zingizni qising, ko'zingizni qising siz. Mana qilib o'ting. Turgan butganni sevaverasiz ekanda siz. Voy, stюардессani ham sevyapsan. Yo'q, kerak emas, endi hech kim kerak emas. Rasmga tushaylik. Selfie qilamiz. Sen qaytmayapsizmi? Man sevaman, o'ylay agar sevaman bor. Ey, churi. Eri bor, mol. Yo ichma напитка sini. Напитка sini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bor edi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Anu qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, enangiznikimi? Kimniki? Enasiniki. Ha, men aytdim, katta u ko'ylakda. Issiq juda, Issiq juda, uyda o'tirib bo'lmaydigan darajada issiq juda. Issiq juda, Cho'milmay ko'chaga chiqib qolsang agar sasiq juda. Sasiq juda, Kechasi uxlab bo'lmaydigan darajada issiq juda. Issiq juda, anomal issiq juda. O'tgan yil olgan ventilyator tok kuydirib o'ldi, ishiga sal qoldi. Сквозняк da uxlayman desam, dilimni oldirib qo'ydi. Issiq juda. Issiq juda. Aka, shundoq mashina itarish bor, ey. Yo'q, aka, itarolmayman. Nimaga, tinchlikmi? Bir marta itarib tavba qilganman. Ye? Nima bo'lgandi o'shanda? Xullas, bundan bir yil oldin o'sha kun begim kuni edi. Men bir akani mashinasini itarib, u bilan do'stlashib qoldim. Unga nomerimni berdim, gaplashib turamiz dedim. Ishonasizmi, yo'qmi? Bir-birimizga xarakterimiz rosa tushdi. Biz birdaniga do'stlashib ketdik. Men uni kuldirib turardim, u esa meni kuldirib turardi. Birinchi marta umrimda moshina itarib baxtiyor edim. Birgalikda raqslar tushardik, o'ynardik, kulardik. Kunlardan bir kuni u Abidani suvlardan olib keldi. Men bu suvni bilaman desam, u yo'q dedi. Men Abidani limonligini ichardim. U esa moxitoligini ichardi. Ishonasizmi, limonligini ta'mi shunaqangi voy voy yomon bijirlatadi yuzingizda. Kunlardan bir kuni o'sha kun keldi. Itaring, o'rtoq. Itaryapman, itaryapman, bosing. Voy. O'rtoq, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Hech narsa tushuntirma. Eshitishni ham xohlamayman. Nega mashinangizni begona itaryapti? Men nima qilishim kerak edi, o'rtoq? Mashinam o'chib qolgandi. Hozir chaqirdim shuni, iltimos. Telefon qiling edi menga. Men kelib o'zim itarardim. Telefoningiz недоступный bo'lib turganda men nima qilishim kerak? Telegram yo'qmi? Telegramdan qilmadingiz-ku. Men o'zim itaraman degandim sizga. Nega begonaga itartiryapsiz? Yomon gumonga boryapsiz, Yo, men o'rtoq. gumonga emas, ko'rganimga ishonaman. Itarib yotibdi mani. Telefoningiz ishlamadi, ishlaganda men o'zizga chaqirgan bo'lardim mashinamni. Tushuntirmang umuman. Do'stligimizga abadiy chek qo'ydim men. Itaraymi? Boring, siz ham. Aka, siz ham odamiga qarab itarmabsiz-da. Odamni qanaqaligini mashinasini itarganingizdan keyin bilasiz aka. Dadam. Morojniy alyapsanlarmi? Bittang yo'talgin, din yirtaman. Nima bilan qilyapti? Sharikqa. Ishir bolam. Dada, Bir soat o'tirasam tualetda. To'xtab tur. Nima chekding? Sigaret. Ol bolam. Hammasini tiq og'zingga. Tort. Tutun orqangdan chiqsin. Orqangdan chiqar tutunni. Chiqmayapti. Человек расстрелял сегодня в парламенте швейцарского кантона ЦУГ неизвестный преступник, переодетый в полицейскую форму. Нападавший покончил с собой на месте преступления. Qo'ling qichiyaptimi? Ko'ryapmanman. Budka birontang tegagin, qo'ling sindiraman. Ani shaftolani olib ber, shaftolani. Ey yashaylar. Zo'rmikan? Abida zo'r. Ich! Oxirigacha nafas olmasdan ich. Bo'ldi. Qo'q to'ldimi? To'ldi. Endi bir sutka tualetga kirmaysanlar. Qistasi ham qisib o'tirasan, tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan. Abida, hammani maftun qilding. Qanday ta'min chiqargani, birga bir olgan ko'p. Tegma. Tegma jonim, nima qilyapsan? G'alati bo'lyapman. O'zim mazam yo'q jonim. Tegma. Jonim, shani shevaman deyishini chiqib qolibdi-ku. Dada, O'zingga yoqqan pozani tanlab olam. Ishatar qo'llaringdan sharbat icharman. Saflan! Voy o'lay. Saflan! Shomil aka, nima bo'lyapti? Dadam voyeniydan pensiyaga chiqqan. Komanda berishga o'rganib qolgan. Xo'p deb turaver, xo'p. Tarqal! Tarqal! Tushunmadim, askar bu yoqqa. Nima senga adin taklifnoma kerakmi, ha? Ha, uzr dadajon, men Dadangiz uyingizda bo'ladi. Astovet qaytarilsin. Kelin uchun hamma o'ntadan anjumani. Kelin uchun. Qil, sassiq askar, qil. Asabga tegma, sassiq. Sen bu bolang bor, tur, sen bolang homiladorsan. Rota подъем! Подъем! Qayerda yursasan? Hali ona qilyapti. Nimani aniq qilyapsan? 14 sekundda kelishing kerak edi. Kelin qani? Tushunmadim, kelin, necha sekundda kelyapsiz? Ha? 13 sekundda askar mana shu yerda bo'lish kerak. Dada, bo'yandimda. Gap qaytarmaydi askar. Kelin uchun hamma presidentni o'ntada o'tirib turamiz. Hey, bir. Sen o'tirma, bolang bor. Sen bolang bor debman. Kelin Ruslan. Nima qilyapsiz? Dada, kir yuvibman. Qo'lda yuviladi, tushundingizmi? Bunga qancha ko'p kir yuvsangiz, shuncha eskirib qolishi mumkin. Bundan keyin qo'lda yuvasiz, tushundingizmi? Dadajon, nimaga? Buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi, askar. Yomon qilaman lekin, borasang demanglar. Qomat, Ruslan. Nima qilyapsiz, kelin? Xaldingni eshigini ochib turmaydi, bu buziladi, kelin. Xo'p, dadajon. Xo'plamang menga. Xo'plab hamma ishni qilyapsiz-ku. Dada, bo'ldi-da endi. Men ataylabdan Lorettoni sifatli texnikalardan olib kelganman. Bular uncha-munchaga buzilmaydi, dada. Chunki Italiyaning texnologiyasida ishlab chiqarilgan. Motoriga 10 yil, servis garantiyasi 3 yil. Dada, bechara keliningizni ham qiynab yubordingiz. Maza qilib ishlatsin shu Loretto texnikalarini. To'g'ri aytasan, bolam. Bechora kelinimni ham qiynab yubordim. Bu ham birovning qizi. Bo'pti, kelin. 10 ta arjumani qiling, 15 marta o'tirib turing. Sen 20 ta arjumani 15 ta o'tirib turasan. Dada? Dadang ko'chada bo'ladi, buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi. Voy dadasi. Nima dadasi? Bor turnikka tortin dedim senga, turnikka bor. Dadajon, men nima qilay? Sen erkak bo'l. Sen erkak bo'l. Cross bugun senga 3 kilometr. Yo'q, men erkak. Voy, sen bir qarab o'ting bizga leytenant. Yaxshilab qidir. Hey! Uyimizda chota kimdir bormi? Uyda odam bor ekan. Alo. Ding dong. So'kyapti. Ding dong deyapti. Chiroyli qiz ekan. So'nggi nafasgacha bo'lmaymiz ayro. Senga jonim fido. Senga jon fido. O'g'li qilaylik. Suyibsanmi? Qani, nima bo'lyapti? Yuragim chota tez uryapti. Milisa keladi, hozir ketaylik. Tualet suvini bosmadi, bosib qo'yay. Uf, chanqadim. O, Abida, sen meni shirin ta'ming bilan tentak qilding. Uf, Abida seni ta'mi bilan tentak qilgan bo'lsa, sen esa meni ketaylik kompot. Do'stim, men bu qizga ko'zimni bermoqchiman. Qiz, sevib qoldim uni. Sen jinnimisan? Jin beraman. Xullas, sizni sevib qoldim. Agar yo'q demasangiz, men sizga o'zimni ko'zlarimni bermoqchiman. Yo'q, shart emas. Lekinchi ko'zingiz ko'k bo'lsa, zo'r tushardi-da. Endi borida. Maniki sal ola. Qayerga ketyapmiz? Doktorga ketyapmizmi? Hozir to'xtab turing, Rustam aka ketayapmiz. Rustam aka! Siz meni tashlab ketganga xor bo'lasan degandingizmi? Hech qachon xor bo'lmayman. Mani bittaga sevdi, ko'zini ham beraman dedi. Cho'zi aytig'i. Yo'q. Ish ichra o'yinmi bu? Nima o'yin bu? Ko'ryapsanmi sen? Men sizni aldagandim. Yo, nega aldaysiz? Zачем? Ha? Zачем? Ya bir juvon bo'lsam. Yo, bu mashinlikning yangi turimi nima bu? To'xtang, siz men qalbimni o'g'irladingiz. Qalbingga bor-ku, sani qalbingga bor-ku, sani qalbingni o'g'irlagandan ko'ra uyingni o'g'irlaganim ma'qul edi. Aka, $100 bersam shu do'stingizdan kechasizmi? Yo'q, nima deyapsiz? Do'stlik pul bilan o'lchanadimi, aka? Ey do'st. 2 xonali uy bersam, kechasizmi do'stingizdan? Ey, qarang, do'stingiz yoningizda bo'lsa, hech qanaqangi uy ham kerak emas. Ishoning, quchoqlasam bag'rimni siydi. Ey do'st. Gelik bersam, kechasizmi shu do'stingizdan? Aka, boring boshqadan intervyu oling, iltimos. Do'stlik temirdan ustun. U temir-ku gelik, to'g'rimi? Ey do'st. Ha, bo'pti aka, qarang. Mana shu qizni nomerini bersam, do'stingizdan kechasizmi? Aka, mujik bo'ling, bering nomerini, men jo'ramdan kechdim. Bitta qiz uchun jo'rangdan kechding-a, iflos. Gelikni oqatyapmi? Mana suyukli kitob keldi. Buni ichganingdan keyin ko'rinmas odamga aylanasan. Keyin do'konga o'g'irlikka tushamiz, hech kim seni ko'rmaydi. Yo'q. Ha. Manchi? Ha, ich. Mana ich. Qani? Yo'qmi? Ko'rinmayman. Mana. Yo'q, bu yo'q, bu ham emas. Ko'rmayapti. Yo'q, yo'q. Ketdik, davay do'konga. Do'konga. Keyin orqamizdan keyin qayerda? Qara. Voy. Apayni. Keldingmi magazinga? Ha, yoningdaman-ku. Qayerdasan? Ko'rinmayapmanmi rostdan? Yo'q, ko'rinmayapsan, og'zing ishlayapti. Qara, sirni palichka ol, qayerda bo'lsang ham. Bo'ldi, mana bu yerda bor ekan. Real ko'rinmayapmanmi? Yo'q. Ko'rmayapsanmi sen uni? Yo'q, vaqti ko'rmayapman. Yo'q, ko'rinmayapti. Qayerda bo'lsang ham shakar ol. Pastami? Kimni pastida? Bilmayman. Shakar ol, qayerdasan? Buncha zo'r ko'rinmaslik. Hech biri. Abida suvdan ham olaylik. Mazasi zo'rda buni. Bunda o'zi aksiya ketyapti. Qanaqa aksiya? Abidan ichamiz, rasmga tushirib Telegram botiga jo'natamiz. Dubayga 2 kishilik chipta yutib olishimiz mumkin. Bundan tashqari qimmatbaho sovg'alari ham bor. Davay endi. Ko'rinmas, qayerdasan? Chetdaman, nima gap? Abidadan bir blok suv ol. Bo'ldi. Bo'l, tez. Aka, katta rahmat, pulni sherigimiz to'laydi. Bo'ldi. Narsalarning pulini ber. Menga aytyapsizmi? Senga aytyapman, barakalla. Men ko'rinyapmanmi? Otni qashqasi ko'rinib turibsan, pulni ber. Yo'q, men qanaqa qilib ko'rinaman? Hech kim ko'rgani yo'q meni. Mana. Barakalla. Pulni ber deyapman senga narsalarni. Yo'q, men rostdan ko'rindimmi hozir? Menga nima berdi ular? Ichirdi-ku nimadir, ichirdi menga. Ha, chumo ishondi. Zo'r bo'ldi, как раз Dubayga 2 kishi ketamiz. Uji qamalibdi. Telegram yulduzlarga chiqdi. Ko'zini qara. Samarqandga sizlar taksi chaqiruvmidinglar? Ha, shunday. Kim ketadi? Akam bilan Kenayim. Kenayim? Qani? Akamni yaqini yaxshi ko'rgan qizlar tashlab ketuvdi. O'shandan beri ko'z oldlaridan ketmayapti o'sha qiz. Shunga nima desalar xo'p deb ishonib turing, maylimi? Bo'ldi, his qilamiz. Borgandan keyin 2 kishining pulini beradi. Bo'ldi. Keling akajon. Kelayim o'tiradilar? Ha, birinchi kelinayim o'tirsin. Marhamat. O'tir Nargiza. Sumkani ber, bagajga qo'yaman. Bo'l. Bagajga ochib oling, sumkani qo'ying. Og'ir emasmi? Yo'q, normal. Ke jonim, oyog'imga boshingni qo'y, mazza qilib ketasan jonim. Ke. Nima qarayapsiz meni qizimga, aka? Yo'q, oldingizga qarang-a. Men rashqim yomon. Ya meni yog'imni qashi. Ha? Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Keliningizni ko'ngli aynayapti-da, to'xtatib yuboring. Asta, kuchanma. O'zi bu uzoq yo'lga bo'lmaydi-da, qusqisi keladi. Bo'ladi. Ketdik aka. Kelyaptimi? Mana. Tur. Qani? Mana kelyapti. Aka, mashinani to'xtatib yuboring. Nimaga? Keliningiz tualetga kirib chiqsin. Keyin qachon keladi aka? Bilmayman, ichib o'tayotganida. Aka, bu qanaqa taksi? Bilmaysizmi? Ro'zogo taksi-ku. Nima ishlar orqaga 2 kishi olasizlar? Hamma taksi 3 kishi oladi-ku. Biz shu klientlarni o'ylagan holda orqaga 2 kishi, oldiga 1 kishi olamiz. Mazza qilib ketish kerak-ku. Sizlar uydan olib ketasizlarmi? Aka, biz xohlagan joyingizdan olib, xohlagan joyingizga tashlab qo'yamiz. Toshkentdan viloyatga, viloyatdan Toshkentga ham olib borib qo'yaveramiz. Sharoit qilib qo'yganmiz. Faqat ketish kerak. Yana keldi Nargiza, keldi. Ha, keldi. Qo'lingni yuvdingmi jonim? Yaxshi. Bo'ldi, o'tirdi, hayda. Haydaymi? Eshikni ochmasdan kirdim-a. Sen o'zi. Shunday qiladi, ha. Hayda. Hozir. Polvon aka? Ha. Shunday keliningiz bilan joyingizni almashtirib oling. Nimaga? Shu oldinda o'tirib ketsin, Instagramga story olmoqchida. Mayli, mayli. Ana aka, manzilga ham kelib oldik. Qalay, maza qilib keldinglarmi? Gap yo'q, rizoga zo'r ekan lekin. Zo'rda, endi pulini to'laysizlarmi, bering. Pulni Nargiza to'laydi. Qanaqa qilib? Nimaga to'lamaysan? To'laysan, oldinda o'tirgan to'laydi deganmidik? Davay to'la. Ya aka, прикол qilmang, kim to'laydi pulini? A bizda shunaqa odat bor, kim oldinda o'tirgan bo'lsa o'sha to'laydi. To'la, mujik, gapingda tur endi, davay. Yo, Nargiza qanaqa qilib to'laydi hozir menga, aka? Qanday to'laysan? Ha, kartangizga tashlar ekan, karta nomeringizni aytsangiz tashlab yuboradi. Ya bu aldamaydi bu, mujik bu. Ka 8600 yozing. Mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginimga ishqni. Menga qarang, quda. O'ylabman. Shuncha so'radim, aytmadingiz, kuyov bola nima ish qiladi o'zi? Qudashi sir bo'la qolsin, vaqt kelsa o'zingiz bilasiz. Ancha chetdan ushlayapti-da xotin. Voyjon, dadajon kuyovsi tentak ekan. Ayhan menga yor endi maysara xalosh damlab shu kun menga yor endi yoqaki dor endi. Xudo, o'g'lim operachi. Mana sizga haqiqat. Yaxshilikka bo'lsin, ish qilib ketdimmi? Spur yor xafa qilma yorini, yorini. O'chiring ey. Bor o'shalarga bor agar sen sochilmas. Ovqati sho'r ekan mana bu xotinni. Jonga tegdi, ajrashaman. Ketma yonimdan, ketma sensiz. Qanaqa odamsiz o'zi? Senga haqiqatni aytsam, men mana shu Avidan suvlardan ichaman. Buni har xil ta'mlari bor. Ishonasanmi? Shuni ichganimdan keyin talantimga talant, ovozimga ovoz qo'shilyapti, kayfiyatimga kayfiyat qo'shilyapti. Ishonmasang bitta ichib ko'r. Ah, demonacha ekan. Besamo, besamo mucho. Sal eshak ovoziga o'xshab qoldi. Ko'proq ichish kerak. Nichiyo. Qani, oilaviy ichamiz, kayfiyatimizga kayfiyat, quvonchimizga quvonch qo'shilsin. Abida. Paketga solib beraymi, faqat pulli. Qancha ekan? 300 so'm. Men to'layman paket pulini. Mana 300 so'm. Paketingizga 300 so'm to'lov qildim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozib oling undan. Necha? 97lik, 3 0 4 0 bemalol. Nur bo'sar ekan. O'lsa, o'l. 300 so'mga aldanding, a? 5000 bersa nima qilayding? Narxing 300 so'mmi sani? O'rab tashar aka. Qizimni sinab berganingiz uchun rahmat sizga. Bergan pulimga roziman. Bu go'zalligim umrimning oxirigacha meni boqsa kerak. Bu go'zallikni ehtiyot qiling. Siz esa qizlardan ehtiyot bo'ling, shef. O'rab tashar. Ismi chiroyli ekan lekin. Mana sizga qo'yni quyrug'idan bitta somsa berdim. Endi nomeringizni berasiz? Voy, rahmat. Yozing. 3 1 4 2 qalbim seniki. O'rab tashar aka, nahotki siz meni uddaladingiz? Nimani? Qalbimni egallab qo'ydingiz. Yo'q. Sizsiz dunyo qorong'i endi. Menga qara. Sen bilan ishimiz tugagan. Endi bor, meni bezovta qilma, bor yo'qol. Telefoningizga 750 so'm paynet qildim. Endi nomeringizni berasiz? Mayli, yozing. 3 4 4 9. Hayolim o'g'irladi bitta ho'kiz. O'rab tashar ekan. O'sha kuni 300 so'm berganingizdan beri yuragim xasta. Sizsiz qalbimni sveti o'chgan. Men nima qilay? Yoritib bering ichiga donak, alaf qo'shib bering. Bor yo'qol, samla ishimiz bitgan dedim. Haydang. Ustoz, qizlarni o'rash yo'lini bizga ham o'rgating. Sizlarning eng katta kamchiliginglar sochinglarga shakar choy surtib yurasizlar. Men esa Mofist mana shu shampunlardan foydalanaman. Mana bu amino keratin. Bunda sochimni yuvsam, mayin, silliq qilib qo'yadi. Sochimni yuvib bo'lganimdan keyin fen quritishdan oldin bundan sepaman, sochimni kuydirmaydi. Rangini o'chirmaydi, o'zida shirin hidlar tarqatadi. Chigal, mana bunaqa taralmaydigan sochlarni ham shuni sepsanglar bir pasda taraladi. Mana shundan ishlatinglar, ishoninglar, ishinglar 5 bo'lib ketadi. Ba'zida qo'rqib qolaman. Ishqilib mana shu chiroyim o'zimni boshimni yemasa bo'ldi deyman. Urib tashlar ekan. Qalin pulisi qancha ayting, qancha desa beraman, faqat maniki bo'ling iltimos. Manaqa kelsan, manaqa kel. Maniki bilasizmi? Ey, nayiniki bilaman. Aka, manaqa. Aka, mana qizingizni oling, jonimga tegib ketdi. Mana pulingiz, mani tinch qo'ysin bo'ldi. Aka, pulni olaman, qizni olmayman. Nimaga? Men o'zim bezor bo'lganimdan sizni gaplashganman. Bu shunaqa, sevsa qo'yib yubormaydi. Kechiring meni, go'zal qiz. Yuragimni egalladingiz. Sevib qoldim sizdan. Ismingiz nima? Qulog'ingizga aytaman, yuring. Sevib qoldim, keyin aytaman. O'lay. Buni yuragi ham проходной двор ekanda. Ya assalomu alaykum shepi. Menga qaralagacha hozir bitta katta shep keladi. Ya sizdan ham katta shep bormi shepim? Ishing bo'lmasin, o'sha katta shepni yaxshilab mehmon qilasan, keyin oxirida mana shu hujjatlarga qo'l qo'yib olasan, tushundingmi? Bo'ldi, yes qilamiz shepim. Ya assalomu alaykum shepim. Qadamlariga hasanot, oyog'ingiz tagiga krokodil terisidan terisi solaymi? Shepim, muncha kelishgansiz, dunyo go'zali emasmisiz shepim? Biron kun vaqtingiz bormi? Nimaga? Tushimga kiring shepim, shunday yaxshi ko'rdim sizni. Yuring, mehmonim bo'ling shepim, yuring, yuring. Yoping, o'zim yopaman shepim, avvalo bo'lmang. Yuring, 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 yuring. Qani keling shepim, keling shepim. Sochingizni kim olgan shepim? Leonardo DiCaprio'ni sartarosh olganmi? Shepim, siz oyga tik qaramang. Nimaga? Oy uyalib qoladi husnidan. Shepim, nima ichasiz? Oddiy bezga suv bo'ladi. Yo, oddiy bezga suvni oddiy insonlar ichadi. Siz Mojito Ice Tea ichasiz. Mojito Ice Tea studio. Shepim, nechinchi yilsiz? 98. Yaxshi ham urush payti tug'ilmagan ekansiz shepim. Voy, nimaga? Sizni hozir ko'rmagan bo'lardim shepim. Baxtimga tiriksiz. Sheplarni shepi, qalbim ardog'i, nima yeysiz? Nima bor o'zi? Garnizon restoranida yo'q narsani o'zi yo'q. Yevropa ovqatlaridan tortib o'zimizni milliy ovqatlargacha bor. Ani kitni anusidan sho'rva ichasizmi? Ha, bo'lsa olib keling, ichaman. Kit yo'q der hozir. Kesin qilib beraman, xo'p? Ungacha Buxarski vag'uriy bilan Buxarski shashliklardan mazza qilib yeng, bular hozir trendda. Voy, bu televizordagi chiqqanmi? Yo'q, bu televizor emas, blogerlar reklama qilgan. Ha, bitta yeb ko'raymi? Yeng, yeng, yeng. Чисто Buxarski. Shepim. Mana qarang, o'zi nima maqsadda meni bunaqa olib keldingiz bu yerga? Mani maqsadimmi? Ha? Shepim. Mana shu hujjatga bitta qo'l qo'ysangiz bo'ldi. Ha, bunga shep qo'yadi. Siz kimsiz? Ha, men shep shopirkuman. Shep qayerda? Ha, shep mashinada o'tiribdi. Men tushdim. Ey, shoshmang desam, qo'limdan tortib ketyapti. Shepni ochmoqchi edim eshigini. To'xtang, mana shu yo'li zo'r ekan. Qo'y! Qo'y! Nechinchi yilsan? 98. 41-yilda tug'ilib, urushda o'lib ketsang bo'lmasmidi? Qani shep esimdan chiqib ketib qoldi. Shepim. Ye, sheping o'lib qopti-ku. Qayerda yuribsan? Haligi shep anaqa. Ya assalomu alaykum. Yuzidagi nurini qarab shepdi. Shepim, bitta mana shu hujjatga qo'l qo'yib bering. Пошёл. Bo'ldi, tushundim. Qolganini aytmang. Tushundim nima demoqchiligingizni. Yo'q kelsan. Borda yegan inshotini to'la. Siz hali ketdi go'shtdan sho'rva qilib bermoqchi edingiz-ku. Qurtdob ye. Ha. O'zi ketim chiqib yotibdi.